Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida ancha yildan beri faoliyat yuritaman. Moliya yoki moliya bozori institutlari, instrumentlar degan fandan dars berib, talabalarga ilm tarqatib kelmoqdim. Oxirgi yillarda universitetimizda professor o'qituvchilarga keng yo'l ochib berildi. Ya'ni qaysi professor o'qituvchi o'zini ustida ishlasa yoki bo'lmasa shu ilmiy ish bilan shug'ullansa, oylik maoshi tabaqalangan holda rahbariyatimiz tomonidan belgilab berilgan. Universitetimizda 10 ming dollargacha oylik olgan professor o'qituvchilar bo'ldi. Bu, ya'ni tabaqalanish nimaga olib keldi? Ya'ni o'sha universitetimizda sog'lom raqobatni shakllantirishga, ya'ni ta'lim sifatini oshirishga olib keldi. O'zim misolimda gapiradigan bo'lsam, mana shu oxirgi oyda shu 10 ming dollar atrofida oylik oldim. Ya'ni bu qanday qilib shakllanadi? Bu har qanday professor, o'qituvchi o'quv jarayonidan tashqari ilmiy ish qilsa, ya'ni ilmiy ish deganda, ya'ni o'sha Scopus, Web of Science jurnallarida Quartel 1, 2 da chiqarsa, har bir jurnalga chiqargan maqolalari uchun 20 milliondan, ya'ni qo'shimcha ish haqqi berilib kelmoqda. Bu 10 ming dollar mana shu oxirgi oyda olishimga asosiy sabab bu nima hisoblandi? Ya'ni o'sha 4 ta Scopus, ya'ni Web of Science 20 millionlik jurnalda maqola chiqardi. Ya'ni o'sha rahbariyat tomonidan qo'shimcha menga ish haqqi berildi. Ingliz tili guruhlarida dars bergan professor o'qituvchilarga ham 100% nadbavkagacha berilmoqda. Bu nimaga olib keldi? Sog'lom raqobatni shakllanishiga, universitetimizdagi korrupsiyani deyarli yo'qolib ketishiga olib keldi. Misol tariqasida keltirishim mumkin, mendan tashqari yana bir nechta professorlar ham xuddi shunday maosh, ya'ni 10 ming dollar emas, где-то 3000-4000 dollarlik maoshni har oyga olish imkoniyati bor. Chunki har oyda o'sha 20 millionlik bitta maqola chiqarsa, u qo'shimcha 20 million ish haqqisini o'zi 10 million o'sha 3000 dollar atrofida oylik ola. 10 ming dollar atrofida maosh olgandan keyin nima qildim? Endi biz iqtisodchi hisoblanamiz, iqtisodchi hisoblangandan keyin baribir o'shani qayergadir investitsiya qilishimiz kerak. Endi bu sir bo'lib qolsin. Masalan, o'zim moliya bozorida dars bergan uchun shu aksiya obligatsiyalarga maqsad qilganman investitsiya qilish. Xorijda o'qiganman, har yili malaka oshib turadigan professorlardan biri hisoblanaman universitetda. Lekin xorijda ham masalan men o'zim eshitganman, Germaniyada ham oddiy professor o'qituvchi 7000 dollar oylik oladi. Bizda imkoniyat bor berdi masalan 7000 5000 dollar olishda imkoniyat. U xorijda borganingizdan keyin bu yerdagi 5000 dollar u yerdagi 10 ming dollarga teng bo'ladi. Chunki xorijda xarajat ham yuqori yoki bo'lmasa o'sha yashash sharoiti ham ancha yuqori hisoblanadi. Ko'pchilik yoshlar ta'limdan chetlashgan holda o'sha boshqa qo'shimcha daromad evaziga pul topish maqsadida o'sha blogerlik yoki bo'lmasa Instagram sahifalarini yaratgan holda pul ishlamoqda. Lekin ta'limni olish orqali ham masalan pul ishlash mumkin. Masalan, o'zim misolimda aytishim mumkin. Mana bugungi kunda rivojlangan davlatda ham professor o'qituvchi 10 ming dollar oylik olmaydi. Ya'ni masalan misol tariqasida o'sha London universitetlarida ham deyarli professorlar 10 ming dollar oylik olmoqda. Lekin masalan ertaga o'sha studentlar o'sha TikTokdan tashqari o'sha ta'lim olsa, ta'limni kuchliroq ilmga ega bo'lsa, u TikTokidan 10 barobar, 100 barobar daromad ko'rish imkoniyati bo'ladi. Ta'lim eng kuchli qurol hisoblanadi. Bugungi kunda repetitorga ko'proq bormayapti yoshlar, sababi nimada? Yoshlar o'z ustida ishlash kamaygan. Ya'ni o'sha oson yo'lini tanlagan holda repetitor bilan repetitor tushuntirgan narsani ustida ishlayapti. Lekin bugungi kunda ko'pgina mana masalan instruktorlar bor-da, ya'ni o'zini o'zi self study deydi, self study qilish imkoniyati bor. Mana masalan xorijda asosan self studyga kuchli imkoniyat beradi, ya'ni e'tibor beradi. Shuning uchun ham bizda agar self studyni kuchaytirsa, o'zini talabalar yoki o'sha repetitorlikdan ko'ra o'zi ko'proq o'zini ustida ishlasa, ko'proq imkoniyat yaratiladi. Mustaqil o'rganish kerak. Ko'proq mustaqil o'rgansa, ya'ni uni dunyo qarashi ham ko'proq kengayadi. Kim o'zini ustida ko'proq ishlasa, o'sha ko'proq kuchliroq bo'ladi, ko'proq ilmga ega bo'ladi. Bugungi kunda bizda yoshlarimiz ham o'zini ustida deyarli ishlashdan ko'ra o'sha repetitor ularga osonroq yo'l hisoblanib qolyapti. Shuning uchun ham endi nima deydi, o'zini ustida ishlaganlar repetitorga borgan bola o'rtasida juda farqlanish juda yuqori hisoblanadi. Bizni maktablarimizda asosan auditoriya kengroq. Ya'ni 30 ta auditoriya bo'lsa, o'qituvchi har bir maktab talabasiga vaqt ajratguncha, masalan 1 mingtan bo'lsa, 2 ming, 3 mingtan vaqt ajratsa vaqt yetmaydi. Shuning uchun ham mana masalan Finlandiya tajribasini deydi. Finlandiya tajribasi nima hisoblanadi? Finlandiya tajribasida auditoriya kichkina auditoriya hisoblanadi.
Çünkü nam o yani uktuçun itibarı her bir talabaga tüşkan halde, her bir talabamın işleş imkoniyatı böyle. Ha bizde hazır günde mekteblerimizde ondaki imkoniyat mevcut değil. Çünkü nam ne bakladı? Yani uşa auditoriyada organ megan bilimini, yani koşumça, repetitor asosida uşa programını auditoriyadan taşkardı organa. İnvestitsiya tikilgandan keyin, investitsiyaga yo'naltirilgan mablag' u qachondir qaytimi bo'ladi. Bugungi kunda mana shu 10 ming dollar darajasiga oylik maoshiga erishimga yoshligimda olingan bilim sabab hisoblanadi. Shuning uchun ham yoshlarga aytamanki, u ketgan xarajatni o'ylamash kerak. Ketgan xarajatdan qancha daromad kelishini o'ylash kerak. Bugungi kunda yoshlarimiz nima maqsadda, ya'ni o'sha qilingan xarajatini muncha xarajat qildim dedi, lekin o'sha darajada, o'sha qilingan xarajat darajasida bilim oldimmi degan savolni qo'ymaydi. Ana shu qilingan darajada bilim olsa, u kelajakda 2 barobar qilingan xarajat 2 barobar bo'lib qaytadi. Masalan, men o'zimni misol qilib aytaman, masalan, studentlik davrimda ham mana qo'shimcha mana bizda hozir mana SSA degan buxgalteriya sertifikatlarini olish kurslari yoki bo'lmasa o'qish nimalari bor, unga ham qo'shimcha xarajat qilinadi. O'sha davrda bizda SSA emas, KEP degan sertifikat bo'lardi. O'sha KEP sertifikatni olganimdan keyin nimani o'rgandim? Ya'ni o'sha korxonani balansini tahlil qilishni o'rgandim. O'qitish jarayonimda olgan ilmimga suyangan holda ilm berishim natijasida nima bo'lyapti? Mana masalan shu darajaga erishdim. Ya'ni o'sha iqtisod fanlari doktor darajasiga erishdim. O'sha fundamentim qayerdan boshlangan? Talabalik davrimdan boshlangan. Masalan, ilmiy ish qilishimga ham talabalik davrimdan sabab bo'lgan. Ya'ni o'zimni ustimda ishlashimdan. Bugungi kunda mana O'zbekistonda o'rtacha qilib aytaman, Toshkent davlat iqtisodiyot universitetidan tashqari har qanday iqtisodiyot fanlari doktor, professor 10 million so'mdan kam oylik olmaydi. Ya'ni 1000 dollardan kam emas oylik. Repetitorga tayyorlanishim yoki bo'lmasa o'sha xarajatlarim 10 ming 15 ming dollar bo'lgan bo'lsa, 10 ming dollarlik xarajat bugungi kunda bir oyda oyligim hisoblanyapti. Bu degani o'sha yoshlikda qilingan xarajatni 10 barobar bo'lib qaytayapti. Ya'ni shuni natijasida nimaga erishdim? Oyiga minimum darajada 3000 4000 dollarlik oylikka erishdim. Birinchi narsa. Xorijda o'qish yoki xorijda malaka oshirish darajasiga erishdim. Undan tashqari o'zimga tegishli bo'lgan, o'zimni ehtiyojlarimni qondiradigan mol-mulkka erishdim. Endi bitta o'qituvchi darajasida bugungi kunda 10 ming yoki 5 ming dollar oylik olish bu xalqaro standartga darajasiga erishgan o'qituvchi hisoblanadi. Umumiy qilib aytadigan bo'lsak, butun O'zbekistonda sanoqli odamlar 5 ming 6 ming dollarlik oylik oladi.